Uyingizga burchakka bosadigan bo'lsangiz, 1 minut vaqtingizni olamiz. 90 xil assortimentga kelganmiz. Bu yerda high-tech, milliy, xullas, xohlagan dizayningiz bor. Mana eslangda bo'lsa, 2000-yillarda trend bo'lgan qizil burchatkalarimiz ham bor. Umrboqiy Baxt Servis brendimiz, ko'ryapsizlar, mana granit bosilgan. Xo'p, 45 mingdan 100 minggacha. Bu assortimentni bitta ko'ringlar o'zlaring. Assortiment juda ham ko'p. Mana bu yilgi model. Hali musulmon g'ishtga o'xshagan chiqadi. Bu ham juda богатый turadi. Keyin tabiiy rangga o'xshagan. Чисто hisobda tabiiy. Oldida oqi bor, shuni toshli. Mana bosilgan holatdan ko'ryapsizlar. Bu yerda 45 mingdan 100 minggacha burchatkani olib, xohlasangiz usta ham topib berishadi, hamma yo'l yo'rig'ini ko'rsatishadi. Pul bilan kelsangiz, ishingiz bitadi, xolos. Pulsiz kelib yurmanglar. 90 xil assortiment. Mana hali мороженое bir xil joylarga ham bosishyapti. Bu ham chiroyli. Buni yangi dizaynda mana boshqacha цвет lari chiqibdi, 65 ming ekan. Bu ham yaxshi ekan. Dubay qalinligi 2,5 santimetr, og'irligi mana 1 kvadrat 60 kilo, tarkibi мрамор, qum, oq sement, медпесок. Lokatsiyamiz Marg'ilonda, O'qchida, bu tomon O'qchi svetofor, bu tomon Leninga ketaverish, katta yo'lni bo'yida. Telefon qilinglar, mana shunaqa servis zarur bo'lsa, sizlarga past raqam qoldiryapmiz.